Joning Ha, Qodir quloq. Ming bor zo'r, sanikidan zo'r, sanikidan baland moshina olib qo'yibmiz-da. Ya, muncha past desam, Qodir quloq. Dadang tagi stolcha qo'y, gapirishga qiynalyapmiz. Baland moshina olib qo'yibmiz-da. Menga qarab. Dadangni orqasi yonyapti, lekin bildirmayapti. Kechasi shunaqangi qiynab chiqadi, зубной pasta surt yalpizligidan. Joyini ham ho'l qilib qo'y. Ya, Realing nima bo'ldi, Realing? Yutqizib qo'ydi. Mbappeng o'yin olmayapti ya. Uni ustiga men mana bunaqangi moshincha oldim. Yaqinda Xonsaroydan uy olaman. Тройной удар bo'lar ekanda. Assalomu alaykum, Quloq, Qodir aka. Assalomu alaykum. Suvdan qarz bor ekan, suvni o'chirishga keldik. Ya aka, bir ikki kun o'chirmasdan turing shuni suvini. Chunki bunga suv hali ko'p kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa, напор i bilan bering. Sen bu yoqqa, Qodir quloq. Sen nima ajablanmayapsan? Ajablan. Sani ko'ting yonishi uchun oldim bu mashinani. Faqat maniki yonadimi? Yonsin. Ovozini qara, ding'illatadi. Dada, Ha, bolam. moshinani kreditga oldi. Endi pulini o'lib to'laysizmi? O'lsam o'laman, bolam, lekin Qodir quloqni orqasini yondirib, kuydirib, keyin o'laman, bolam.